O'tgan 2019-yilning noyabr oyida Ukrainaning Rovno oblasti o'rmonlarida 2-jahon urushida halok bo'lgan 2 nafar o'zbekistonlik, aniqrog'i andijonlik askarning jasadi qoldiqlari topilgani haqida xabar bergandik. Bu masala davrning e'tibori markazida bo'ldi va dasturlarimiz orqali bir necha bor yoritildi. Sababi halok bo'lgan askarlar To'ychiboy Mamadaliyev va Quvonboy Xoliqovning tug'ilgan yili va joyi aniq bo'lsa-da, afsuski, o'tgan 4 oy mobaynida ularning qarindosh urug'i topilmadi. Bundan tashqari, moliyaviy muammolar tufayli Ukrainadan ularning jasadi qoldiqlarini olib kelish cho'zilib ketdi. Hatto askarlarning jasadi qoldiqlarini topgan Ukrainadagi Zaxod-Sxod qidiruv otryadi ularning qarindoshlari topilmasa, mahalliy qabristonda musulmonlar uchun alohida ajratilgan sektorda islom an'analariga muvofiq dafn etilishi ko'zda tutilayotganini ma'lum qilishdi. Nihoyat Andijon viloyati hokimligi ularning jasadi qoldiqlarini olib kelish uchun pul mablag'ini ajratdi hamda 2 nafar askar To'ychiboy Mamadaliyev va Quvonboy Xoliqovning jasadi qoldiqlari Andijonga olib kelindi. Ikkinchi jahon urushida birgina Andijon viloyatidan 97 ming nafardan ziyodroq ota-bobolarimiz ishtirok etgan edi. Ularning 40 ming nafariga o'z yurtiga qaytib kelish nasib etmadi. O'tgan yilning noyabr oyida Ukrainaning Rovno viloyati o'rmonlarida olib borilgan qidiruv ishlarida ikki jangchi, To'ychiboy Mamadaliyev hamda Quvonchbek Xoliqovlarning jasad qoldiqlari topilgan edi. O'zbekiston Respublikasi Nuroniy jamg'armasi, jamg'armaning Andijon viloyat bo'limi, O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligining sa'y-harakati bilan askarlarning jasad qoldiqlari yurtimizga olib kelindi. Andijon viloyati hokimligi tomonidan har ikki jangchining porloq xotirasi abadiylashtirildi. Fashist bosqinchilariga qarshi kurashishga otlangan To'ychiboy ota Mamadaliyev 1915 yilda tug'ilgan. 1939 yili Andijon harbiy bo'limi tomonidan xizmatga chaqirilgan edi. Ukraina zaminini dushmandan himoya qilishda martlarcha halok bo'lgan jasur o'g'lonning bugun qabri mangu qo'nib topgan maskani bor. Bu yaqin kunlarda biz ijtimoiy tarmoq orqali bilgan edik, ikkita yurtdoshimiz va doshimiz Ukraina respublikasidagi izlovchi otryadlar tomonidan jasadlari topilganini eshitgan edik. Mana bugun hukumatimiz ularga, harbiylarimiz, faxriylarimiz, keng jamoatchilik yuqori hurmat ehtirom ko'rsatib, ularni o'zini vataniga olib kelib dafn etilish marosimida turibmiz. Urush qonuniyatlarida o'z askarlarini har qayerga tashlab qo'ymaydi. Ularni olib kelinadi. Ularga ham yuqori hurmat darajasida ehtirom ko'rsatiladi. Qolaversa, biz o'zbegimizning tarixidan vatanni himoyachilariga yuqori e'tiborda bo'lib kelingan. Chunki vatan himoyachisi hamisha ardoda. Muqaddas Qur'on oyatlari tilovat qilinganidan so'ng O'zbekiston Respublikasining davlat madhiyasi yangradi. O'z yurtini himoya qilish yo'lida halok bo'lgan harbiylarga ko'rsatiladigan barcha izzat-ehtirom ado etildi. To'ychiboy ota Mamadaliyevning quroldosh do'sti Quvonchbek ota Xoliqov ham 79 yildan so'ng o'z qishlog'iga qaytdi. Qahramon jangchilarni dafn etish marosimlarida O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasi, O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi mas'ul xodimlari, mehnat faxriylari, harbiylar, faxriy jangchilar, talaba yoshlar, keng jamoatchilik vakillari ishtirok etdilar. Tadbirda so'z olganlar: "Mart jasur ajdodlarimizning hayot yo'li, ko'rsatgan vatanparvarlik namunalari barchani, har birimizni yurtga sadoqatli bo'lishimizga undashini alohida ta'kidladilar. Bizning qishlog'imizdan juda ko'pchilik otalarimiz 2-chi jahon urushiga ketib, qahramonlik ko'rsatgan, xizmatlarini qilgan. Mana bugun Xoliqov Quvonchbek otamiz bu yerga kelib, mahallamizga dafn qilinyapti. Bu juda katta bir mahallamiz bir faxr bo'ldi. Hamma el yurt bunga xursand bo'lyapti. Qilingan xizmatlari zoya ketmadi, vatanga xizmat qildi. Mana hozir izozlanib keldi mana. Quvonchbek ota o'zi tug'ilib o'sgan qishloq Uyg'urning Ittifoq qabristoniga dafn etildi. Qahramon jangchining porloq xotirasi abadiy bo'lishi uchun yodgorlik toshi o'rnatildi. Surali yillarda martlik, jasorat namunalarini ko'rsatgan ajdodlarimizga hamisha ta'zimdamiz. Nargiza Ishonova, O'tkirbek O'zganov, Yoshlar.